Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana video darsimizni boshlaymiz. Modulning nomi o'sha kasbiy kreativlik va uni rivojlantirish metodikasi. Bugungi mavzuyimiz innovatsion metodik loyihalar. Rejada innovatsion metodik loyiha tushunchasi pedagog kasbiy kreativligini oshirishda innovatsion metodik loyihalarning o'rni va samaradorligi ustida suhbatlashamiz. Demak, innovatsion metodik loyiha tushunchasi nima? Innovatsiya. Innovatsiya inglizcha innovation, yangilik kiritish, yangilik demakdir. Innovatsion texnologiyalar pedagogik jarayon hamda o'qituvchi va tinglovchi talaba faoliyatida yangilik o'zgarishlarni kiritish bo'lib, uni amalga oshirishda asosan interaktiv metodlardan ko'p foydalanadi. Loyiha aniq reja, maqsad asosida uning pravart natijalarini kafolatlangan holda o'quv mashq mashg'ulotlarining mazmunini uyg'unlashgan holda ishlab chiqishga qaratilgan jarayon. Loyihani asosini ilmiy yoki ijodiy xarakterga ega g'oyalar tashkil etadi. Innovatsion metodik g'oya bu o'zaro bog'liq bo'lgan maqsadlar va ularga erishish uchun mo'ljallangan dasturlar tizimi bo'lib, ular tegishli ravishda tashkil etiladigan loyiha hujjati to'plami tomonidan ishlab chiqiladi va aniq ilmiy texnikaviy masalalarni samarali hal etish maqsadida tadqiqot, ishlab chiqarish, yana ishlab chiqarishga bo'lgan tashkiliy, moliyaviy, tijorat va boshqa maqsadlarni majmui hisoblanadi. Pedagog dars, ma'lumot mashg'ulotlarini loyihalashga qo'yilgan malakalari. Bittada dars, mashg'ulot yoki tarbiyaviy tadbirlarni loyihalashni yaratish, dars, mashg'ulot yoki tarbiyaviy tadbirlarni texnologik xaritalarini yaratish, dars mashg'uloti yoki tarbiyaviy tadbir mohiyatini bosqichma-bosqich yoritish, ta'lim yoki tarbiya faoliyat maqsadini aniq belgilash, o'quv materiallarining didaktik, tarbiyaviy va rivojlantirish maqsadlarini bayon etish. Dars mashg'ulotlari pedagogda o'z vaqtida agar qaraydigan bo'lsak, tarbiyaviy tadbirlarning ilmiy metodik tushunchalarini asoslash. Yangi materiallar bayonida innovatsion yondashuvlarni qo'llash. Muayyan izchillikka ega test topshiriqlarini ishlab chiqish. Innovatsion metodik loyihaning asosiy elementlari quyidagilar. Loyihaning asosiy maqsadini aks ettirish maqsad vazifasi. Innovatsion muammolarni hal qilish maqsadida erishish uchun loyiha chora-tadbirlarini majmui. Loyihaviy faoliyatni amalga oshirishda tashkil etish, ya'ni loyihalarni maqsadlarga cheklangan vaqt ichida va bir vaqtda narx va sifat doirasiga erishish uchun ularni resurslari bilan bog'lanish. Innovatsion metodik loyihalarni muvaffaqiyatlarini boshqarish uchun 3 asosiy parametrlar ajratilgan. Birinchisi, innovatsion ishlarga bo'lgan aniqlangan ehtiyojlar. Ularni bajarish uchun lozim bo'lgan ilmiy texnik kadrlar tarkibi va tizimlarini aniqlash. Tadqiqot va ishlanmalar o'tkazish uchun moliya resurslarini majmuli mavjudligi. Mana bu 3 parametr asosida, demak, innovatsion metodik loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshiriladi. Pedagogning kasbiy kreativligini oshirishda innovatsion metodik loyihalarning o'rni va samaradorligi. Bittada ilmiy loyiha doirasiga doir darslik va o'quv qo'llanmalaridan foydalanish va ishlab chiqish. Zarur ma'lumotlarni izlab topish uchun qulay usullarni va vositalarni aniqlash. Noan'anaviy usullar va vositalardan foydalanishda joriy etish hamda me'yoriy hujjatlar bilan ishlash. Albatta, bu yerda me'yoriy hujjatlar deydi, huquqiy hujjatlar ham nazarda tutilgan. Elektron shaklda o'quv va ilmiy adabiyotlar hamda ma'lumotlar banklari bilan ishlash. Internet tarmog'idan maqsadli foydalanish. Topshiriqlarni bajarishda tizimli va ijodiy yondashuvdan iborat. Yana bularni davom sifatida samaradorligini oshirishiga sabab o'tida moddiy texnika bazasini takomillashtirishga erishiladi. Ta'lim berish mahorati,
pedagogni tarbiyaviy mahorati o'quv tarbiya jarayonining inson omili va ta'minlovchi shaxsiy sifatlari hamda umumlashtirilgan modelning doirasida malakaviy zamon talablari pedagogga qiyofa yoki imijini ifodalaydi. Mana hurmatli tinglovchilar, ushbu mashg'ulotimiz yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana bu rasmlarda berilganlar ham shu innovatsion loyihalarni kompyuter yordamida ishlashga bag'ishlangan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.